Mana shu videoni oxirigacha ko'rib turinglar, sizlarga zo'r sumkani обзор qilib beraman. Sifati doda, to'g'ri, sal kattaroq. Agar kattalik qiladi desanglar, sal kichkinarog'ini ham jiyan обзор qilib beradi. Buni ichlarini yaqindan ko'rsatib o'tamiz. Bu sumkani boshqa sumkalarimizdan afzallik tarafi, bitta sumkani ikki xil ko'rinishda tutishingiz mumkin. Xohlasangiz, ichkariga tiqib qo'yasiz buni, xohlasangiz, tashqariga chiqarib qo'yasiz. Videoni oxirigacha ko'rib tursanglar, man bu sumkani narxini albatta aytaman. Razmerini tushunishinglar uchun mana bu 30 talik Germesimizni taxminan hamma biladi. Buni 30 talik Germesni o'shandan sal kattaroq, ya'ni 3-4 santimetrga farq qiladi. Ichlari ikki xonali bo'ladi. Mana hozir ko'rsatib beramiz. Mana, ko'rdinglar, ichlarida ham brendlar yozilgan. Bu sumkani bizani obunachilarimiz uchun, faqat sizlar uchun 450 000 so'mdan qilib beramiz. Bizaga aloqaga chiqinglar, butun respublika bo'yicha доставка larimiz bor, оптом ga, donaga sumkacha yetkazib beradi.